Hürmetlik Şərqi Türkistanlıq qeyrindaşlar. Şərqi Türkistan xəbər agentliğinin xəbərlər proqramısını görüşünüzü qısqan qarşı alırıq. Tibet üçün xalqaralıq səfərbərlik hərəkəti xəbər toruning 12 iyul kunidagi xəbərə qaraganda, Amerika prezidenti Joe Biden 12 iyul kuni Tibet-Xitoy talash tortishiga oid Tibetni hal qilish qonunini imzolagan. Bu qonunda Tibet masalasining xalqaro qonun bo'yicha tinch yo'llar suhbatlashish orqali hal qilinishi Amerikaning siyosati ekanligi o'ttirg'a qo'yilgan. Bu qonun yana Xitoyning Tibet haqidagi saxta tashviqotlarga qarshi turishni nishon qilgan bo'lib, Xitoyni Tibetning tarixi to'g'risidagi saxta tashviqotini tarqatishni to'xtatishga chaqirdi ekan va Amerika tashqi ishlar ministrligiga bu yolg'on tashviqotlarga bevosita taqobil turish uchun yangi huquq bergan. Avam palatasi Tashqi ishlar komitetining 30 iyul kunidagi ijtimoiy axborot supsi X'dagi yo'llanmasiga qaraganda, Texas shtati 10 rayonining vakili, Avam palatasi Tashqi ishlar komitetining raisi Mashal McCall, men oldingi hafta do'stlarim bilan birlikda Tibetni hal qilish qonunining ma'qullanganligini tabriklash faoliyatiga qatnashganimdan sharaf his qildim. Bu qonun loyihasi Amerikaning Tibet xalqini qo'llaydiganligini muayyanlashtirdi hamda Xitoy Kompartiyasining Tibetni Xitoyning bir qismi deyishlarini tanqidladi. Tibet xalqi erkinligi va kelajagi haqida so'zlash huquqiga ega. Men ikki partiya vakillar umikini boshlab, Tibetning ma'naviy rahbari Dalay Lama bilan ko'rishib, Amerikaning Tibet xalqini qo'llaganligini bildirishidan faxrlanaman degan. Sharqi Turkiston surgundi hukumati ijtimoiy axborot supsi X'da buningga inkas qaytarib, biz Mashal McCall va Amerika parlamentining Tibetning o'z taqdirini o'zi belgilashni qo'llaganligini olqishlaymiz. Amerikani Sharqi Turkistonni hal qilish qonunini o'ttirib qo'yish orqali ishg'ol ostidagi Sharqi Turkiston xalqining erkinligi, o'z taqdirini o'zi belgilash huquqiga erishishiga qarata o'xshashlar qat'iy irodasini bildirishini talab qilamiz dedi. Sharqi Turkiston Milliy Uyg'unish harakati Sharqi Turkistonning Xitoyning qanchalik besim qilishidan qat'iy nazar mustaqillikni qayta qo'lga keltirish uchun kurash qilganligini aytdi. Hindiston bayoni xabar to'rining 27 iyul kunidagi xabarda Sharqi Turkiston Milliy Uyg'unish harakati Xitoyning Sharqi Turkistondagi Uyg'urlarga bo'lgan qattiq zulmining Sharqi Turkistonning mustaqillik izlanishini to'solg'iga uchratolmaydiganligini, Beyjingning mustamlika va zulm qilishda qattiq siyosati faqat Sharqi Turkiston xalqining irodasini kuchaytirganligini e'lon qildi. Sharqi Turkiston Milliy Uyg'unish tashkiloti ijtimoiy aloqa supsi X'da Xitoyning ishg'ol qilib olgan Sharqi Turkistondagi rəhimsiz irqiy qirg'inchiligi Sharqi Turkistonning mustaqilligini to'siy olmaydi. Aksicha Xitoyning rəhimsizlikcha mustamlikachilik, irqiy qirg'inchilik va ishg'oliyat harakati faqat Sharqi Turkiston xalqining mustaqillik va erkinlikni qayta qo'lga keltirishdagi tavranmas irodasini, qaysarligini kuchaytirdi. Sharqi Turkiston yana qad ko'tardi. Mustaqillik muqarrar dedi. Sharqi Turkiston Milliy Uyg'unish harakati kishilik huquq va siyosiy tashabbusni ilgari suradigan, foyda olmaydigan tashkilot. U 2017 yili 6 oyda Washingtonda Amerikalik Uyg'ur maslahatchi va aspirant Salih Xudoyer tomonidan qurilgan. Sharqi Turkiston tarixiy bir ism bo'lib, nurg'un tashviqot guruhlari Xinjiang Uyg'ur avtonom rayoni deb ataydigan joyni ko'rsatdi. Sharqi Turkistondagi kishilik huquq dafsanchiligi to'g'risidagi dokladlarda Sharqi Turkistondagi Uyg'ur va boshqa Turkiy xalqlarga qarata yurgizilgan bir qator ig'ir dafsanchiliklar gavdlantirildi. Kishilik huquq tashkilotlari va xalqaro taraqqiyotlarning tadqiqotiga qaraganda, Xitoy hukumati atalmish oshqo'llikqa qarshi turish tadbirlari sifatida 1 milliondan ortiq Uyg'ur va boshqa Turkiy xalqlarni atalmish qayta tarbiyalash lageri yoki kasbiy tarbiyalash markaziga qamgan bo'lib, kulturel va diniy bostirish, masjid va qabristonliklarning buzilishi, diniy odatlarga chek qo'yish qatorliq taraflarda ma'lum bo'ladi. Yaqinda Dunyo fuqarolari sud mahkamasi Xitoyni Sharqi Turkiston va Tibetda irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat sodir qildi deb hukm qildi. 8 iyuldan 12 iyulgacha Gollandiyaning Gagada ochilgan sud kollegiyasi Beyjing sodir qilgan sistemlik vahshiylikni qo'lga olganda xalqaroda adolatning muhim bir paytini namoyon qildi. Sharqi Turkiston surgundi hukumatining vakillari Uyg'ur va Tibet jamoatiga vakolatan so'z qilib, sudning qarorini Xitoyni javobgarlikka tortishning muhim qadami dedi. Sharqi Turkiston surgundi hukumati Sharqi Turkistonning mustaqilligini xohlaydigan bir rayon ekanligini tarixiy isbotlar bilan gavdlantirdi. U hozir Xitoyning farqli fikrdagilarni bostirish, osmolatsiya qilish, Sharqi Turkiston bo'lsa Xitoyning birlikka kelgan davlatiga qo'shib olish harakatining nishoni bo'ldi deyildi. Amerika taftish mahkamasi Xitoy istixborot xodimlarini ayblagan.
Reuters agentligining 30-iyul kunidagi xabariga qaraganda, dushanba kuni Xitoy universitetining sobiq professori Brooklynda axborot xodimining havolasi bilan Xitoy Kompartiyasi hukumatiga qarshi turgan amerikalik faoliyatchilarni nazorat qilish orqali Xitoyning vakolatchisi bo'lgan deb ayblangan. Xitoy akademik Amerikadagi o'qituvchilarning Beyjingga xiyonat qilganligini aytgan. Aqlug'chi advokatlar xaridorlarining Xitoyga demokratiya olib kelmoqchi bo'lganligini aytishgan. Brooklyndagi federatsiya teftish amaldorining aytishicha, Amerika fuqarosi Wang Shujun o'zining rahbarlik rolini Nyu-Yorkdagi demokratiyani qo'llaydigan Xitoy diaspora jamiyati orasida ishlatib, faoliyatchilarga oid uchurlarni yiqqan va bu uchurlarni Xitoy davlat bexatarlik ministerligidagi 4 katibash bilan o'rtoqlashgan. Teftish amaldori Ellen Sesi echilish so'zida Zastatillar o'mkiga u o'zini akademik, faoliyatchi, Xitoy hukumatiga qarshi demokratiyani tashabbus qilg'uchi sifatida ko'rsatdi. Əməliyyatda javobgar Wang Shujun Xitoy hukumatining qonunsiz vakolatchisi bo'lib, Nyu-Yorkliklarga necha yil josuslik qilgan dedi. 1994-yili Amerikaga ko'chib kelgan Wang 2022-yili 3-oyda qo'lga olingan. U Amerikaning bosh taftishining xabarisiz chet el vakolatchisi bo'lish va Amerika amaldorlariga yolg'on so'zlash qatorliq 4 turlik jinoyatini e'tirof qilmagan. Ayblanuvchilarning aytishicha, Xitoy davlat bexatarlik ministerligi katibaşlari Wangga Hong Kongning demokratiyaga erishishini qo'llaydigan va Tayvan mustaqillik faoliyatchilarining qo'g'duvchilari, shundaqla Uyg'ur va Tibet faoliyatchilarini nishon qilishni buyurgan. Aqlug'chi advokat Zakari Margos Oxnoma echilish bayonotida Wangning axborot xodimlari bilan demokratiyani qo'llash harakati, jamiyat o'zgarishini ilgari surish to'g'risida so'zlashganligini, ularning vakolatchisi emasligini, axborot amaldori bilan suratga tushganligini, o'zaro aloqasini maxfiy tutishga urinmaydiganligini aytgan. Amerika Adliya ministrligi yaqinqi yillardan buyon Xitoy va Iran qatorliq Amerika dushmanlari o'tirib qo'ygan davlat talqigan besimga qarshi qattiq zarba berdi. Wang familiyalik jinoyati bekitilsa 25 yillik qamoq jazosiga hukm qilindi ekan. Amerika taftish mahkamasi yana Wangning xizmatchisi bo'lgan Xitoyning 4 istihborot xodimlarini ayblagan. Izopning bo'ri bilan qo'zichoq masaladan ma'lumki, bo'ri begunoh qo'zichoqni yeyish uchun uningga yo'qla bir badnomni ortidi. U qo'zini "Sen men ichayotgan suvni bulg'iding" deb ayblaydi. Garchi bu qo'za suvni daryoning bo'ri suv ichgan yerining tuyunidan ichgan bo'lsa-mu. Demak, zo'ravonlik bir bahona bilan elib berildi. Aqlanadi va zo'ravonlikqa uchrag'uchining o'zini aqlashiga quloq solinmaydi. Bahona aqlga muvofiq qilinadi. Bu orqali bo'ri o'zidan gunoh tuyg'usini saqit qiladi. Garchi u qo'zini hech nima demay yeyotolsa-mu. Bu orqali gunohsizga ortildi. Uning vayronligi bu aqliylik orqali muqarrarlashtiriladi. Endi bu masalani mundaq rivojlantirib boqaylik. Yangi masalamizda bo'ri 2, qo'za 4 bo'lsin. 2 bo'ri yuqorqi bahona bilan 2 qo'zini avval yebasin. Bu oraliqda qolgan 2 qo'za o'zlarining yeyilmaganligini mundaq tushunsin. Yeyilgan 2 qo'zining bo'rilarning oldida o'tkazgan gunohi bo'lmasa, hargiz yeyilmaydi. Ular o'zlarini gunohsiz bo'lg'achqa yeyolmay saq qoldik deb tushunadi. Ular bu orqali yeyilgan qo'zlarga ich og'ritmaganligiga bir aqliy bahona topgandek bo'ladi. Ondan bu aql ularni yana shuningga ishontirdiki, bo'rilar faqat gunohkor qo'zlarni yeydi. Gunohsizlarga hargiz chiqilmaydi. Bundaq aql ularni texmo ilgirlab, bo'rilarning adolatiga ishontirdi. Ularni beshida egib yurgan baloy ofatdan g'aflatda qo'ydi. Ularni texmo xotirjam qildi. Taki ular qo'rsqi qaytadan ochgan bo'rilar tarafidan pak-pakiz yeyilgicha. Echinishliqi ular bo'rilarning adolatidan gumonlanishga ulgurolmay qoladi. O'zining beshiga kelgan talofatni tushunishga texmo ulgurolmaydi. Bo'rilar bo'lsa qolgan 2 qo'zining o'zining gunohsizligini oldingi qo'zdek aqlamaganligiga va yeyilgicha o'zlariga ishonganligiga hayron qoladi. Masaladagi hikmatlar o'zining qarindoshlarining beshiga kelgandan savoq olmaslik o'xshash baloni takrorlatadi. O'zining qarindoshlarini o'ltirguchilarning adolatiga ishonish o'zini o'xshash o'limga tutib berishdir. O'zining beshida egib turayotgan qazoni aqliylashtirish uchiga chiqqan hamoqatlikdir. Jinoyat qotilning tabiatida bo'lsa, u aqliylik bilan emas, balki xarakterdagi o'zgarmas zaruriyat bilan ilib berildi. Dushmanning seni o'ltirishdagi bahonasi qancha bema'ni bo'lsa, uning qotillik qilishdagi niyati shuncha aniq bo'ladi. Sharq Turkiston surgunda hukumatining jumhur raisi doktor Mantimin A'lo apandining yozmalaridan elindi.
Bizga vaqt ayırğanыңlar üçün köpdən köp rəhmət. Kelər qıtımqı proqramımızda görüşkəcə Allah'a amanet bolğaysızlar.